Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, YouTube tomoshabinlari, sizlar bilan Rustam Qosimov. Bugungi videomizda Farg'ona, Marg'ilon, Qumtepa taxta bozoridan sizlarga poltaxta, reycha, barcha-barchasini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Video davomida sizlarga nari tomonda tom yopgani, tereylar, strapel, ham barcha-barchasini sizlarga narxini tanishtirib o'tamiz. Aloqaga chiqmoqchi bo'lsalaringiz, pastki opisandagi akalarimizning telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Gaplashib olishlaringiz mumkin. Qani bo'lmasam videolarimizni boshladik. Boshlanishiga mana shu rekalardan aytaveraylik aka. Bu reka pataloydi rekasi. Gipsagardon, dekor, DVP hamma yo'q ketaveradi. 36 ga 2 to'g'riq chiqadi. 2400 so'mda. 2400. Nech metrli o'zini? 2 metrli o'zini. Bular necha ekan? Bular poltaxta 1.8 ga 9. Uzuni 4 metrli 18 ming so'mda. 18 ming so'mdami? Bular necha maligi chishlidir ekan-a bular? Bu shiponta bo'yni. Shipontlik, a? Shipontlik. Nech pul ekan bular? Bulari 23 ming so'mdan 4 metrli. 4 metrli. Qalinligi qanaqa? Razmeri? Razmeri 92 ga 2 dan chiqqan, shipon chiqqan, endi arra haqqi yegan. Arra haqqi yegan, ha? Ozgina. Qana taxtami? Shipondli sasna. Sasna, ha? Bular lagerlar mana. Bular lagerlar ekan. Bu lagerlari 9 ga 33 li. Uzuni 4 metrli. 34 ming so'mdan bular. 34 ming. Bu ham sasnami? Bu ham sasna. Bu nechta ekan? Bulari tomda tunukani tagiga oqishyapti. 1.7 ga 9 li. Bular 19 ming so'mdan. 19 ming. Zavod sahtasi bu ham. Zavod, zavodda. Zavod. Bular necha ekan? Bular ashpontli sal enerliroq, 10 ligi to'liqroq, 9.2 qolgan, 9.3 qolgan. Bular 24.5 ming so'm. 24.5 mingdan poltaxtalar. Bular strapilar. Strapilar. 10 ga 4. 38 ga keladi razmeri, 4 rashdan chiqadi. Bular 46 ming so'mdan. 46 ming so'mdan pul ekan. Rejalar hammami? Rejalar. Nechiligi nechta pul ekan? Bular kesib yuborsalarmi? 3 metr. Ya'ni bu tomonda yana poltaxtalardan rekalarda o'tib ketaveramiz. Bu poltaxta nariga ko'rsatgan 23 mingligimi 3 metrlik. Uttosh paxtani. Bular 17 ming so'mdan donasi. 17 ming so'mdan donasi. Rejalar chaqa. Rejalar bular 3 ga 37 lik. Nech pul ekan? 3 metrli 3 ming so'mdan. 3 ming so'mdan, ha? Nari rejalarimizcha sal qalinroq. Bular toru toriga 32 li shipper rekasi 4 metrli, 3 metrli, 6 metrli har xil. 4 metrliklari 4300 so'mdan, 3 metrligi 3800 so'm. 3800 so'm. 6 metrli 4.5 ming so'm. 6 metrligi 4.5 ming so'm. Yana qaysilardan bor ekan? Rekada. Mana bu joyimizga o'tdi. Endi sizlarga strapil va rekalarni yana boshqa razmerdagilarini aytib o'tib ketamiz narxlari. Qana bo'lyapti ekan strapillar ekan? Ashi 14.5 boshidagisi. Mana unisi, ha? 6 metrlik qana bo'lyapti narxi? 76 ming so'm. 76 ming so'm. Sasnami? Ha, sasna, hammasi sasna. Sasna. Bular 11 ga to'g'ri 6 metrlik. 11 ga to'g'ri 6 metrlik necha pul? 65 ming. 65 ming. Bular necha? 14 ga to'g'ri bunisi. Bu ham 14 ga to'g'ri. 6 metrlik bu 83 ming. Bunisi 83 ming. Ana unisi 11 ga 3.5. 11 ga 3.5. Necha pul bu? 62 ming 6 metrlik. 62 ming so'm ekan. 6 metrlik. Bu tomondagilar sal enliroq ekan, kattaroq. Bular necha pul ekan, aka? 100 ming so'm. 17 ga to'g'ri 100 ming so'mdan aka. Qolganlaricha aka? Razmerga qarab. Bu monischa mana? 12.5 ga to'g'ri. 12.5 ga to'g'ri. Ular 75 ming. 75 ming so'm. Rejacha aka? Bular 4.5. 4.5. 4 ming so'm. Ana unisi 5 ga to'g'ri deyiladi, ashunisi. 5 ga to'g'ri. 4800 so'm. 4800 so'm. Patologiya olib ishlatiladi bular. Nech pul ekan aka? Bular 2700 so'm. 4.5-2.2 razmer. 4.5-2.2. 2000 so'm, ha? 2700. Ha, 2700 so'mlar.
Mana keyingi joyimizga kelib o'tdi. Ya'ni bu joy boshqa akamizniki. Bu joydan sizlarga teri, to'sin, strapila narxlarini aytib o'tib ketamiz. Aloqaga chiqmoqchi bo'lsalar, pastda opisaniyadagi telefon nomerlariga aloqaga chiqa olasizlar. Boshlanishi mana shu terilardan aytib o'tib ketamiz. Necha metrligi, necha pul bo'lyapti kancha? 4 metr, 4,5 metrlik mo birinchida turgan. 90 ming aytamiz, 85 ming beramiz. 85 ming qilib berasiz. 4 metrligiga 65 ming aytamiz, 60 ming beramiz. Ketishiga qarab, ko'proq ketsa 1-2 ming. Tushib beriladi. Tushib beriladi. Qariylari chaki kichik. Ular 6 metrli strapillar. Ularga 40 ming aytib 35 ming, 36 ming berilaveradi. Narigilari sarroq, yo'g'on. Nariklari sarrob aka. Sarrobliklarimiz 65 ming aytamiz, 60 ming, 62 ming, 63 ming beramiz. Qiberiladi. 5 metrli sarrob. Qaysilar aka? Mana molar, mana. Asosiysi pastdagi qalinligiga qarab turadi. Qalin. Nima qilishadi? Yo'q, ingichkaligiga. Yo'q, ingichkaligiga qarab baholanar ekan. Qanday bor? Nima ya? Menga 4 burchak kerak. Bularimizchi aka? Bularimiz 7 ga 13. 7 ga 13. Necha pul bo'lyapti? 75 ming aytamiz. 80 ming, 75 ming aytib, ish ketishi ya 10 ta keta, 10 ta, 15 ta ketadigan bo'lsa 75 ming beramiz, 80 ming. 75 ming qilib berasizlar-a? Narigilari chaqa, sal kichikroq. Bular 4 ga 12 to'liq tozasi bo'ladi. Bularni 40 ming, 42 ming aytib 38 ming, 37 ming beramiz. Havas terak-a bular? Havas terak-a. Nari tomondan to'siladigan ko'rsataylik kattalarini. Necha pul ekan aka bular 5 metrligi? 5 metrliklar 150 ming aytib 140, 135 beramiz ko'proq ketib. 140, 135 qancha ko'p olgansizlar, shuncha narxi o'zgarishaveradi. Bular necha ekan? Bular 10 ming so'm vassala. Vassala 10 ming so'm, ha? Narigilari 16 ming so'm, 17 ming so'm. Alo. 16 ming so'm, 17 ming so'm vassani sal bulari kattalar ekan. Nariga nisbatan enniroq demoqchiman. Ayo'da nashini bo'ldi. Yana qaysi taxtalarimiz bor aka? Bo'ldi, hozircha teray mahsulotlari shu, hamma ishlaydi, tomga ishlaydi, hamma yo'q bor. Rekani nechta qilyapsizlar? Rekani 3200 sim qilib beramiz, 4 metrligini, 4 dan kaltasini 3000 simdan beramiz. Bularda aytib o'tdik-ku bularni. Bularda aytib o'tdik. Aloqa chiqmoqchi bo'lsalar, pastdagi telefon nomerlariga aloqa chiqa olasizlar. Akamiz bilan bog'lanib olishlaringiz mumkin. Sizlar bilan har doim Rustam Qosimov bo'ldi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar.